Assalamu alaikum Yorqin Bek. Akfa universitetida sizni xush ko'rdik. Avvalo samimiy tabriklaymiz. Demak, bizning universitetimizga eng oldi o'quvchilardan bo'lib o'qishga qabul qilinganingiz uchun. Assalomu alaykum, xushvaqt bo'ling. Mana chaqirganingiz uchun rahmat. Yorqin Bek, keling avvalo yaqindan tanishib olamiz. Demak, tomoshabinlarimizga o'zingiz haqingizda qisqacha gapirib bersangiz. Xo'p. Men o'zim o'rta ta'limni Navoiy viloyati Navoiy shahridagi 11-chi ayrim fanlar chuqur o'rganiladigan ixtisoslashtirilgan maktabda bitirganman. Shu yil bitirdim. Va Akfaning, Akfa universitetining contract based imtihonida 7 iyun kuni onlayn tarzda ishtirok etdim va 15 iyul kuni bo'lib o'tgan scholarship based imtihonda ham kelib qatnashdim va 85% grant, ya'ni scholarship yutishga muvaffaq bo'ldim. Yorqin Bek, mana bu yil bitiribsiz-a. Sizda bir qancha tanlovlar bor edi. Bu chet el universitetlari, yurtimizdagi nufuzli universitetlarga hujjat topshirish. Nimaga aynan Akfa universitetini tanladingiz va qaysi fakultet uchun hujjat topshirib qabul qilindingiz? IELTS imtihonini topshirganimdan so'ng, menda o'zi boshida chet el aytganingizdek, chet el demak, universitetlari, institutlariga hujjat topshirish istagi bo'ldi. Hujjat topshirib ham ko'rdim. Lekin ayrim sabablarga ko'ra, mana shu yil karantin hozir chiqish birinchidan qiyin va ikkinchidan qimmat. Mana shu sababdan O'zbekistondagi men o'zim uchun eng yaxshi tanlov Akfa universitet bo'ladi deb hisobladim. Mana shu xususiy universitet bo'lgani uchun ishonch bildirdim boshqa institutlarga nisbatan va ikkinchidan hozirgi kunda tibbiyot sohasi bo'yicha eng oldi turadigan universitetlardan biri hisoblayman Akfani. Mana shu uchun aynan medical schoolga, demak, contract based va scholarship based imtihonlarda ishtirok etdim. Demak, siz grant imtihoni natijalariga ko'ra umumiy 85%lik scholarshipni birinchi semestr uchun qo'lga kiritdingiz, to'g'rimi? Qanaqa qilib erishdingiz? Imtihonlar qiyin bo'lmadimi? Va undan keyingi o'sha medical schoolga topshirmoqchi bo'lgan abituriyentlarga qaysi qo'llanmalardan tayyorlanishlarini, qanday usulda tayyorlanishlari kerakligi haqida, demak, o'z tavsiyangizni bersangiz. Imtihonning qiyinlik darajasi haqida gapiradigan bo'lsam, contract based imtihonlar o'rtacha darajada juda qiyin deb ayta olmayman, lekin oson ham emas o'z navbatida. Scholarship based imtihonlar biroz qiyinlik darajasi yuqori. Nimaga? Chunki scholarship based bunda kam, demak, talabalar saralab olinadi, o'shanga loyiq bo'lish kerak. Xo'p, imtihonga tayyorgarligim haqida gapiradigan bo'lsam, imtihonga ko'p jihatdan, demak, o'zim tayyorlanganman. Demak, ingliz tilidagi materiallarga, demak, o'zimni mana do'stim bo'lgani uchun, access bo'lgani uchun internetdan ko'p, demak, ingliz tilidagi materiallarni topdim, o'shalar bo'yicha tayyorlandim. Ko'proq mana shu keyingi yil topshirayotganlarga, mana shu aynan medical schoolga topshirayotgan abituriyentlarga shuni tavsiya qilib olishim mumkinki, demak, kirish, demak, qiyin deb ayta olmayman, faqat o'sha ishlash kerak, ko'proq mehnat, vaqtni to'g'ri taqsimlash. Va mana shu Cambridge University Press'ni, demak, materiallari yordam beradi. Campbell Biology degan katta biologiya kitobi bor. Yoki matematikani, agar kimda matematikasi sal zaifroq bo'ladigan bo'lsa, men o'zim shaxsiy tajribamdan kelib chiqib aytaman. YouTube'da ham o'rganish mumkin. Mana shu Akfa imtihonida tushgan barcha savollar, demak, bilamiz, saytida qo'yib boriladi. Demak, hammasi bor. Bemalol olib turib, o'shani tayyorlanib, matematikasida qanaqa savollar tushadi, biologiya, ximiya hammasiga tayyorlanish mumkin. Yana qo'shimcha sifatida universitetni kontrakt narxi haqidagi fikringizni bilmoqchi edim. O'zingiz aytdingiz, o'sha qo'rqmasan O'zbekistondagi birinchi xususiy universitetga hujjat topshirdim. Medical schoolda bu oliy darajada bo'lganligi uchun. Endi ko'pchilik tomoshabinlarimizda Akfa universitetida kontrakt narxi yaxshigina qimmat degan fikr bor va bu fikr qanchalik o'zini oqlaydi va bilimli talaba o'qishga topshirsa, demak, hozir sizda birinchi semestr uchun 85% scholarship bor, undan tashqari IELTS'ingiz bu natijangiz 7.5 va o'sha expire date, ya'ni amal qilish muddati tugaguncha sizda qo'shimcha 10% scholarship beriladi. Undan tashqari yangilik sifatida aytib o'ta olamiz, Yorqinbek, bizda o'sha fevral oyida olimpiada o'tkazilgan, fanlar olimpiadasida 49 million so'm miqdoridagi scholarshipingiz ham bor. Ana endi o'sha bilimli talaba, demak, o'sha yaxshi o'qsa bemalol bu 58 millionni har qanaqasiga qoplasa bo'ladi. Demak, kuchi yetsa, bilimi bo'lsa, tekinga o'qsa bo'ladi degan fikrni ham bilsak bo'ladi. Hammasi o'ziga bog'liq. Keyin men bitta narsa aytmoqchiman. O'zimizda, demak, O'zbekistonda mana boshqa xususiy universitetlar bor, shuningdek chet el bilan hamkorlikda ochilgan bir qancha universitetlar bor, bilamiz, to'g'rimi?
ularni kontrakt bahosi bilan solishtirganda bizani demak medical schooldan tashqari boshqa fakultetlarimizda tipikda narxlari o'sha, ya'ni ba'zilarida biroz kamroq. Faqat o'sha arzonroq, anchagina arzonroq, 2-3 million farq qiladi. Faqat bizani mana medical schoolda haqiqatan ham demak meditsina sohasi ancha qiyin bo'lgani uchun ham o'qish ko'proq, mas'uliyatli soha bo'lgani uchun ham demak kontrakt narxi baland deb o'ylayman. Va o'ylaymanki, bu kontrakt narxi o'zini oqlaydi. Ikkinchidan qimmat qanday qilib to'layman degan demak ota-onalar bo'lishi mumkin yoki kimda savol bo'lishi mumkin. Mana ham yilda boshda bo'lgan bu savol. Va menga katta yordam bergan narsa mana shu Akfani demak universitetini olimpiadasi bo'ldi deb o'ylayman. Ana shu olimpiadadan keyin ancha qiziqishim ortdi. Va demak Akfa universiteti demak mana shu mutasaddilardan so'rab qolardimki, keyingi yillarda ham olimpiadani demak muntazam tarzda o'tkazib borish, chunki menimcha bu universitetga demak talaba jalb qilishning eng yaxshi usuli, eng zo'r demak yo'li hisoblanadi. Ana tashqari o'sha bilimli talabalarni ham saralab olish chiqarishimiz kerak albatta. Tavsiyangiz uchun rahmat. Va oxirgi savolim Yorqinbek, o'qish davomida va o'qishdan keyingi rejalaringiz, maqsadlaringiz? Ma'lumki, demak Akfa universitetining medical schoolda 6 yillik o'qish. Bizda mana shu 6 yillik o'qish o'z ichiga praktikani ham qoplagan. Albatta bizda imkoniyat bo'ladi. Xudo xolasa ana shu demak o'zimiz sohamiz bo'yicha yana amaliy mashg'ulotlarni o'tashimizga ham. Va ikkinchidan, keyinchalik menimcha Akfa universitetining diplomi, ya'ni beradigan narsa bizaga demak foydasi boshqa institutlarga nisbatan yuqoriroq. Birinchidan, bu yerda inglizcha muhit demak insonni dunyoqarashini oshirishiga va keyinchalik O'zbekiston chegarasidan tashqarida ham demak shifokor sifatida yoki boshqa sohada o'z faoliyatini davom ettirishga katta yordam tegadi deb o'ylayman. O'zimning maqsadim ham xuddi shunday. O'zimizda yoki chetda bo'lsa ham, demak, yetuk shifokor bo'lish va kelajakda xudo xolasa o'zimni demak shaxsiy klinikamni ochishni maqsad qilib qo'yganman oldimga. Va o'ylaymanki, Akfa universiteti bu yo'lda menga juda ham katta yordam beradi. O'z oldingizga qo'ygan asosiy maqsadlaringizga yetishingizga tilakdoshmiz. Biz juda ham xursandmiz. Aynan siz kabi bilimli talabalar aynan biz universitetni tanlagani uchun. E'tiboringiz uchun rahmat. O'qish va ishlaringizda omad tilab qolamiz.